Shoxni qaranglar, shoxni. Bu qo'ylar 11, 12, mana bular 13, 14. Tovuq bozoriga kiraylikchi. Aytganing beray. Nechi pul deyapsan uni? 70 so'm? 50 so'm 70 berasan. so'm ekan shu tovuq. Kel. Bu o'rdaklar nechi pul deyapti? 70 deyapmiz aka.